Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz kadırdanlar, bugün siz azizler bilen uşbu manzilde didarlaşıp durupmiz. Uşbu hanadan egeleri bizlerini, özlerini hanadanlarıge taklif qilishgan biz ijobat qilib bu joyda Nabi sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridan ba'zi ta'limotlarni o'rganib qo'ysak, inshaalloh majlisimizga kafarat bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda bir kishi kelib so'radi: "Ya Allohning rasuli, qaysi amal yaxshi? Inson uchun, insonlar uchun eng yaxshi amal qaysi?" deb so'radi. Xuddi shunga o'xshagan savolni payg'ambar alayhi salatu vasallamdan turli xil sahobalar turli xil vaziyatlarda so'ragan. Bittasi bu. Boshqa bir joyda Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat bor: "Qaysi amal yaxshi?" deganlar, boshqa bir joyda "Qaysi amal Allohga mahbub?" deganlar. Bularni har joyga ko'ra, o'zini o'rniga ko'ra aytganlar. Ya'ni Allohga mahbub bo'lgan, yaxshi amal bo'lgan amallar ko'p. Bu hadislardan şunu bilish mumkin. Faqat bitta amalni Alloh yaxshi ko'rmaydi. Yaxshi ko'radi, hamma yaxshiliklarni o'zi buyurgan, o'zi rozi bo'ladigan ishlarni yaxshi ko'radi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo "Hal jazaul ihsani illal ihsan fa bi ayyi ala'i robbikuma tukazziban" degan. Yaxshilikni mukofoti yaxshilik bo'ladi-da. Robbingizni qaysi ne'matlarini yolg'onga chiqarasiz deydi. Bu oyat fasohat borasida mo'jiza oyat hisoblanadi. Butun insoniyat bu qoidani to'g'ri qabul qiladi. Ya'ni aqli xushi joyida odam dunyodan keyin boshqa dunyo borligiga mana shu oyat dalolat qiladi. Siz bir yaxshilikni qildingiz. Dunyoda o'sha yaxshilikning javobini ko'rmadingiz. Shu bilan dunyodan o'tib ketsangiz, oxirat bo'lmasa qanaqa nima degan gap bu? Alloh subhanahu va taolo shuni aytibdi. Yaxshilikka o'zingiz ham odamlar orasida bir kishiga yaxshilik qilsangiz, o'sha yaxshilikka javob qaytargingiz keladi-yu. Siz inson sifatida yaxshilikka mukofot o'laroq yaxshilik qilishligini niyat qilasiz. Alloh yaxshilik qilganga yaxshilik bermaydimi? Beradi. Yaxshilikning mukofoti albatta yaxshilik. Valiman xofa maqoma robbihi jannatan. Robbisidan qo'rqib Rabbisini huzuriga tik turishlikdan umidi bor odamlar uchun ikkita jannat bor deyapti Alloh taolo. Mukofot beradi. Bu oyatda tafsirida juda ko'p ulamolar turli xil lafzlari turli xil bo'lsa-da ma'no bir xil narsani aytishgan. Ya'ni yaxshilikning mukofoti faqat va faqat yaxshilikdir degani bitta ma'nosi musulmon bo'lgan odamning mukofoti albatta jannat degani. Bu oyatni yaxshilarga nisbatan yaxshilik mukofoti deb tushungan odamlarga islom yomonlik qilganlarga albatta jazo borligini ham tushunish kerak deydi. Yomonlik shundoqcha yo'q bo'lib ketmaydi. Agar Alloh subhanahu va taolo fazli bilan kechirsa, hay hay, kechirmasa javobi bor. Odam o'ylamasin, men qilayotgan ishni hech kim hisob kitob qilmayapti deb o'ylamasin. Hech kim ko'rmayapti deb o'ylamasin. Hammasining hisobi bor, kitobi bor, javobi bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan shu Imom Termiziydagi hadis, bir kishi kelib so'radi: "Qaysi amal yaxshi inson uchun?" deganda, "Tuba liman tala umruhu va hasuna amaluhu" dedilar. Bir kishining umri uzoq bo'lishligi yu amallari yaxshi bo'lishligi insonga yaxshilik dedilar. O'zi odatda umrim uzoq bo'lsin deb duo qilish mumkinmi desa, ulamolar mana shu sabab bilan mumkin deyishgan. Umrim uzoq bo'lsin, ko'proq ovqat yeyay desa, u hayvonni duosi u. Umrim uzoq bo'lsin, masa qilib yashab olay desa, u ayiqqa duosi u. Insonning duosi nima bo'lish kerak? Umrim uzoq bo'lsin, yaxshiligim ko'p bo'lsin. Yaxshiligim ko'p bo'lish sababli umrim uzoq bo'lsin.
Yana bir odam kelib, ya Allohning rasuli, inson uchun eng yaxshi narsa nima deganda, dunyodan o'tayotganingda tiling zikrda bo'lib turishligi eng yaxshi dedilar. Ya'ni umringizni xotimasi, umringizni tugashligi Allohning zikri bilan bo'lishligi uchun nima bo'lish kerak? Har doim zikrda bo'lishingiz kerak. Qattan bilasiz joningizni birdan to'satdan olib qo'yishligida siz qaysi til bilan qaysi zikr bilan o'tirganingizni qayerdan bilasiz? Odam nimaga o'rgansa o'shanga qalbi odatlanib qoladi. To'satdan unga musibat kelganda qalbidagi odat tilidan chiqadi. Har doim alkash bo'lib aroq ichib odamlarning ichida ulpatchilik qilib yurgan odam jon topshirayotganda 50 ta quy deb o'lgan ekan. Shunga o'rganib qolgan. Ketdi umri shu bilan ketdi. O'shaning uchun biz Alloh subhanahu va taoloning yaxshi bandasi bo'lishlikka umid qilsak, yaxshi inson bo'lishimiz kerak. Yaxshilik qilsak, yaxshiligini qilganda qilgan odamimizdan uni javobini kutmasligimiz kerak. Nimaga? Alloh taolo aytibdi: "Hal jazaul ihsan illa al-ihsan." Yaxshiligining mukofoti faqat va faqat yaxshilik, xotirjam bo'ling. Hisobni Alloh qilib turibdi. Bandaga qilingan yaxshilikdan agar tama qilsangiz, u minnat bo'lib qoladi. Demak, u yaxshilik emas u. Siz undan nimadir umid qilyapsiz. Siz qilgan yaxshiligingizdan foyda ko'rmoqchisiz. Buni mukofoti yaxshilik emas. Nimaga? Sizga ham kimdir yaxshilik qilib, bir kun minnat qiladi. Agar shunaqa minnat bilan agar inson qiyomat kuni borsa, qilgan amalimizni birortasi bizni jannatga kirita olmaydi. Kiramaysiz jannatga. Abadiy jannat uchun 60-70 yillik umrni ibodatini teng qo'yib, mana amal qildim, jannat ber deyish bu uyat gap bu. Alloh taolo jannatga fazli bilan kiritadi. Qilgan yaxshiligingizni Robbim seni uchun qilganman, mukofotni sandan kutganman desangiz, o'sha bilan kiradi odam jannatga. Dunyoda kimdandir bir narsa umid qilsangiz, ya'ni qilgan ishingizga munosib javob olishlikka haqqingiz borda, tama qilmaslik kerak. Tama qilib ta'na qilmaslik kerak. Qilgan yaxshilikni isrof qilmaslik kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha" degan. Kim bir yaxshilikni keltirsa, unga o'sha yaxshilikning 10 mislicha beramiz degan. 10 barobar qilib beradi. Qur'oni Karimning mana shu oyati yaxshilikni qilganga 10 barobar demayapti. Nima deyapti? Yaxshiligini keltirganga 10 barobar deyapti. Yaxshiligini qilish mumkin, uni buzmasdan, aynitmasdan, isrof qilmasdan Robbimizni oldiga olib borishimiz kerak. Minnat qilmay, odamlarga ta'na qilmay, riyo qilmay, odamlarni ko'ziga qilmasdan olib borish kerak Alloh uchun. O'sha amalni qalbi to'riga asrab qo'yish kerak. Robbim sen uchun qilganman bu ishni deb. Ki Alloh taolo uni xolis o'zi uchun bo'lganligini biladi zotan va mukofotini beradi. Hal jazaul ihsan illa al-ihsan. Agar sof toza yaxshilik qilsanglar, mukofoti albatta yaxshilik bo'ladi. Bani Isroil qavmi bor, bizdan oldingi o'tgan qavmlar. O'sha qavmlarning ko'p hodisa voqealari bizga ibrat sifatida keltirilgan. Nimaga? Biz tarixni o'qir ekanmiz, tarixdan ibrat olishligimiz bizga foyda beradi. At-tarix takarrurdan iborat. Tarix takrorlanadi. Ismlar boshqa bo'ladi, zamon boshqa bo'lishi mumkin, turli xil hodisalar boshqa bo'lishi mumkin, lekin tarixiy hodisalar aynan davom etadi. O'sha tarixdan ibrat olar ekanmiz, yomon odamlarning amallaridan saqlanishimiz kerak. Nima uchun tarix Qur'onda kelgan? Qur'onning bir qancha qismi tarixdan iborat. Nima uchun kelgan? O'qib bir tarixni o'rganib qo'yaylik, maza ekan deyish uchun emas. O'sha tarixiy shaxslar bugungi kunda ham bor, o'shalarni ichida yaxshilar kimlar edi, shularni safida bo'lishimiz, yomonlar kimlar edi, oqibati nima bo'ldi, ulardan saqlanishimiz kerak. Dunyo hazil huzul bilan o'tib ketadigan dunyo emas. Go'yoki sizni orqangizdan o'lim quvib kelyapti-da o'ynab o'tiribsiz, qum o'ynab o'tiribsiz. O'lim kelyapti orqamizdan, quvib kelyapti. Biz dunyoda yashamayapmiz. Biz dunyodan o'tib ketyapmiz. O'tarkanmiz qiladigan ishni qilib qo'yish kerak. Ertaga o'qirman, endinga o'qirman,
pensiyaga chiqqandan keyin o'qirman. Sizga kim kafolat berdi pensiyaga chiqishingizni? Kim aytdi sizni pensiyaga chiqa oladi bu deb? O'lim turibdi, ro'paramizda turibdi. Buyruq bo'lgan zahoti shart jonimiz oladi. Buyruqni kutib o'tiribdi. Qachonligini o'lim farishtasi ham bilmaydi. Kutib o'tiradi, buyruq kelgan zahoti ikkilanmasdan kelib jonni oladi. Ha, yaxshi dinni qilish kerak. İbadatni qilish kerak. Hamma narsa dunyo bir narsa bo'lar, qarz havola uzilar, xotin yonga qoladi. İbadatni qilish kerak, ibodat Allohni tanish kerak. Osha Bani Isroilni tarixidan 3ta odamni payg'ambar alayhissalom misol keltirganlar. 3ta odam bor. Bittasi bu 3 kishi tog'da ketayotgandi safarda. Yomg'ir yog'di. Jala quyibordi-da bular kichkiroq bir g'orga kirishdi. G'orga kirib yomg'irdan saqlanib turishgan edi. Birdan qasr qusur qildi-yu tog'dan katta bitta tosh yumalab kelib g'orning eshigini taqqitib bekitib qo'ydi. Orqa tomon tog, oldi tomonda g'orga kiradigan eshigining oldiga katta tosh tushgan, odamlar chiqa olmaydi. Yo'l yo'q, najot yo'q, telefon, telegram yo'q. Nima qiladi? Nima qiladi? Najot yo'q. Kim bir-birlariga qarashdi. Aytishdiki, bu joydan bizni qutqaradigan hech narsa yo'q deydi. Illa bitta narsa qutqaradi. Nima? Alloh uchun qilgan bitta amalimizni Allohga qo'yib Ya Rabbim şu amalimni kabul qilgan bo'lsang bizni bu yerdan chiqarib yubor deb duo qilishimiz kerak. Amalni vasila qilishimiz kerak. Siz bir amalni qilib qo'yingki, shunaqangi boshi berk ko'chaga kirib qolgan paytingizda yo Alloh deyishga yuzingiz bo'lsin, yuzingiz. Umuman Allohni aytganini qilmasdan turib muammoga kirganda Alloh desangiz, Alloh mehribonda, lekin uyat ham kerak-da. Mana shu zavodda ishlayman men. Ha, bo'pti, ishlay. Faqat oylik oladigan kuni kelaman. Desangiz, qaysi zavod egasi sizni ishga oladi? Yo, ishlash kerak uni, bir oy ishlanadi, keyin oylik beradi. Shunda bittasi turib aytdi. Yo Alloh dedi. Men dedi, ota-onamni dedi, shunaqa yaxshi ko'rardim dedi. Har kuni daladan, yaylovdan tuyalarimni, sigirlarni sog'ib, sutini olib kelib, birinchi ota-onamga ichirardim, keyin bolalarimga berardim. Bir kuni kelsam, ota-onam uxlab qolishibdi. Bolalarim och. Qo'limdagi sutni ota-onamga berishim kerak uxlab qolishgan. Bolalar chinqirib, menga bering deyapti, meni odatim birinchi bolalarimga berishmas. Ota-onamga beraman dedimda, ularni boshida o'tirib, hatto tong otdi. Ular tong otganda o'zlari uyg'onishdi. Men ularni uyg'otmadim. Shu sabrni, shu kutishlikni, shu ota-onamga mana shu yaxshiligimni Allohim seni uchun qilganman. Agar qabul qilgan bo'lsang, bizga yo'l och dedi. Tosh biroz siljidi. Lekin ochilgani yo'q. Ikkinchilari duo qildi. Allohim dedi. Men bir amakimni qizini yaxshi ko'rardim. Shunaqa yaxshi ko'rardimki, bo'ydoq yigit eng qattiq muhabbat bilan yaxshi ko'rgan muhabbatda yaxshi ko'rardim. Ya'ni u qiz uchun jonimni berardim. Bir kuni shu qizni bir xilvatda ushladim deydi. Va u bilan o'sha noma'qul ishni qilishlikni hamma imkoniyatim bor, qiz qo'limda hech kim xalaqit qilmayapti. Shunda qiz menga aytdiki, Allohdan qo'rq dedi. Harom yo'l bilan menga erishishga urinma. Meni, ya'ni shar'iy mahrimni berib, ya'ni halol nikoh bilan olsang ol, harom bilan qo'lingni tegizma. Allohdan qo'rq dedi. Shunda o'sha ish uchun qancha ham pul bergan edim unga taklif qilib, Alloh seni esladim. Qo'rqdim, boshqa hech kim meni to'saladigan joy emas edi. Unga bergan pulni ham tashadim, o'rnimdan turib ketdim. Amalimni qabul qilgan bo'lsang bizga yo'l ochib duo qildi. Tosh siljidi, tashqaridan nur ko'rindi, odamlar sig'maydi hali. Uchinchilari duo qildi. Aytdiki, Allohim dedi. Bir paytlar men xonadonda, uyimda bir mardikorni ishlatgan edim. U mardikor ishladi-ishladi-da 2 yoki 3 kunlik oyligini haqqini olmasdan ketib qoldi.
Men uşa aylığını, uşa hakkını, uşa merdikarı namıdan bir hamiledar kuzu, koy aldım. Uşa koyunu onu namıdan bakıp terbiye kılıp yürüdüm. Yıllar öttü. 5 yıl, 10 yıl tahminen öttü. Haligi koy köpeyip bir kança vadi tola koyge, sigirge, atge, tüyege eğlenip gitti. Bu tuğa vursa köpeye uğrarken de bu. Baraka bop gitti deydi. Bir neçe yıldan keyin haligi mardikor kaytip geldi. Kaytip gelip bir paytlar sizi hanadoningizde işlegen edim. 2 yoki 3 kunlik meni iş hakkım kogan edi. Şunu bering deyip geldi. Şunda vadideki minglab tüyeler, otlar, koylar, bakuçları bilen birge kursatıp bana şey hamasi seniki dedim deydi. Degende mardikor beni maskara kımayın dedi. Yo, maskara kılıyetkenim yok. Bana şunday şunday buldu. Uşa senin mülkün, senin pulin köpeyip köpeyip şuna kabul oldu. Al hamasını ap gete vur dedim. Halgi adam, halgi narsalarını ap gitti. Allah'ım şu işini fakat sen üçün kıyam ben. Bizge yol açtı dedi. Taş sürüldü, yol açtı çıkıp gitti üçcelesin. Bu Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tarihten bizge uğrgetken, tarihi hadiselerden, ibretlerden bittesi. Bu neme, bu bana şu hadisten minglab fayda alış mümkün. Birinciden, kıladigen işinizini Allah için kılayın. Bu iş kıldınız mı? Allah için bulsun. Yaxşılığını ya Allah için kılayın ya ki kımayın. Kımayın kereymez, Allah muhtaçmaz, minnet kıladigen yaxşılığından. Sufu Allah'a yara ayet edilir. Tema nani gelip aç günçe kal aç. Tema boyi kürünmey boyiden kaç. Acayip söz oyunu kıyarlar. Yani bir narsanı kılıp bir kişiden tema kılış. Bir narsa birer mikin deyip kuluge kalış. Şundan bir narsa çıkıp kalam ikin deyip tema kılış. Den kure aç kapket deyip. Bir kişiden tema bilen non yigenden kure aç kaldı yaptı. Tema nanige lab aç günce. Labini açıp tema kigenden kure aç kaldı yaptı. Açını iki kıl manada işle yaptı. İşle yaptı. Tema boyi kurunmay, yani boy bastı kurunmay, boyiden kaç. İkincisi hit manasıdır. O uzaradan kiredi hit. O hididen kaç diyordu. Yakşılığını Allah'tan tema kılış gerek. Bendeden bas. İkincisi, uşuna kanki halis amellerinizni asrap koyun, özünüz için. Dünyada hem kereyi bop kaladı. Uşa iş, yani Allah Teala bir yakşılığını kıldınız, onun mükafatını verdi, o yakşılık bilen buldu, ara açık bu miydi? Allah Teala bir yakşılık ki, 10 beraber geçe yakşılık kaytaramen deyipti. Bitti de faydalanıp, 9'tası cennette faydalanışımıza mümkün. Bunu yem oylaş gerek. Yine bitti fayda, amallarımızı vesile kılıçligimizge dalalat kıladı bu. Vesile degen cüda katta bab var İslam'da. Kop adamlar şu vesile meselesi de ıhtılaflı çünmoçilikke barışadı. Aslında vesile var. Doğrudan doğru Allah'a dua kılıçlik doğru. Lekin bazı orullarda ortaya bazı amallarını koyuşlikke İslam ruhsat verdi. Mesela yaşı ulu adamlar gelip beni hakkımge dua kılın deseyiz vesile şu. Caiz mi? Caiz. Demek ki doğrudan doğru Allah'a özüz dua kıma yapsız. Siz dua soruyorken otahan hem sizge okşagen bende ki. Dese şeriat bunu ruhsat verir. Demek ki bu yaşı uluğularını sizden menden kure tecrübesi var. Sizden menden kure köprak köyüne girtken. Sizden menden kure Allah'a yakırrak bular. Oşan için ularını duasını alıştıkını şeriat ruhsat verir. Şunu vesile deydi şunu. Şu vesilenin ikinci türü bu. Bu trik adamge gelip dua kılın hakkımge deyiş. Birinci türü amellerini vesile kılış. Hadiste geldi. Sahih hadis bu. Üçüncü türü var. Ötken Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını makamlarını vesile kılış. Ve avliya ulamalarını vesile kılış. Ötkenlerini. Şu uluğ zatlarının hürmetinden duayımı icabet kıldıysa fikhi manada bu caiz bu. Bu akide meselesi mez. Bazılar akide deyip ihtilaf kıladı. Yok akide meselesi mez. Şeriatta var. Demek bu hadisten yana bir fayda tarihini okup örgenişimiz gerek. Biz tarihini örgensek, tarihte adamlar muammaya kirip kalgelleri de kanday çıkıp ketgellerini ibret alamız. Onun için demek gereği bizge kitap okuşumuz gerek. İlim örgenişimiz gerek.
ulamolarning majlisini lozim tutishimiz kerak. O boshida aytdim men, umrni uzoq bo'lishligi nima uchun so'raladi desa, ilm majlislarida ko'proq qatnashayin deb so'raladi. Allohning zikrini, ibodatini ko'proq qilayin deb so'raladi. Sa'd ibn Muaz radhiyallohu anhu, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu duo qilganlar. Allohim, meni mana shu Qurayza qabilasini fath qilishligimizni ko'rgunimcha umri jonimni olmadi deb duo qilganlar. Ya'ni umrimni uzoq qil degan ma'noda. Islomga xizmat masalasida umrimiz uzoq bo'lsa yaxshi. Bo'lmasa odamlar bizni mana yoshi ulug'lar ham yaxshi biladi. 70 yil atrofida ateistik tuzum faqat qorun bandasiga aylantirib qo'ydi-da. Fikr dunyo qarash qorun bilan o'lchanadigan bo'lib qoldi. Qorun hamma narsa tekin edi, gugurt bir tiyin edi, mana qaydi deb o'lchanadi. Iya. Qorningizni to'ydirib qo'yib, hamma narsangizni olishdi. Sigirni to'ydirib sutini sog'ishdi. Biz sigirmizmi biz? Qornimiz to'q bo'lsa xursand bo'lib yashaydigan odammizmi? Bizning qani madaniyatimiz? Qani bizning tariximiz? Dabdalasini chiqarishdi-yu. Amir Temurni qonxo'r qilib ko'rsatishdi. Bizning qahramonlarimizni bosqinchi deb ko'rsatishdi. Tilimizni rasvoyi raddibalo qilishdi. Madaniyat an'ana hech narsa qolgani yo'q. Hech narsa qolgani yo'q. Hamma narsa arzon edi. Arzon bo'ladi edi. Boshqa joydan boshqa narsani sug'urib ketayotgandan keyin. Butun boshli xalqni manqurt qilishga harakat qildi. Bu noto'g'ri tushuncha birodarlar. Uyg'onadigan insonning iymonidagi qadriyatni bilish uyg'onish yotdan bo'ladi. Kimmiz biz? Kim edik biz? Amir Temur tarixini o'qing. O'sha bizni bosib olgan ateistlarni joydan o'tganda, bularni bosib olsam boqaman shekilli, hech narsasi yo'q deb o'tib ketgan. Oyog'iga maxsi kiyish u yoqda tursin, o'tdan shippak yasab yurgan ular. Bizni ajdodlar u paytda butun dunyoga bu buyuk ipak yo'li orqali sanoat, tijorat yo'lini paydo qilgan. Venedikdan kelgan elchi Samarqandga kirganda jag'it tizzasiga tushib qolgan, og'zi ochilib qolgan binolarni ko'rib. Bizda ajdodimiz o'sha. Yaxshi bo'lgan SSR payti. Maylida ma'zur ko'rasizlar-da, lekin undan qutulganimizga biz shukr qilib yuribmiz. Bu noshukurlik bo'lsa, Alloh taolo yana o'shalarni keltirib qo'ymasin boshimizga. Alloh subhanahu va taolo bu ummatni islom bilan aziz qildi. Islomdan voz kechsak yana xor qiladi. Boshqa yo'l yo'q. Bir insonning umrini uzoq bo'lishligi ibodat bilan mumkin. Yaxshilik. Umrini uzoq bo'lishligi tavba uchun yaxshilik. Hazrat Ali radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Aytadilarki, bir insonni umri uzoq bo'lib, xatolari ham bo'lishligi, ibodatlari ham bo'lishligi yaxshi, yoshligida hech qanday amal qilmay o'lib ketishligidan ko'ra yaxshiroq dedilar. Nimaga? U bola jannatga kiradi, gunohi yo'q. Lekin jannatda darajoti bo'lmaydi. Maqomi bo'lmaydi, chunki amal yo'q. O'shaning uchun biz fursat bormi? Ozgina ibodat uchun bizni jasadimiz tutib turibdimi? Ibodatga mustahkam bo'laylik. Eng katta imkoniyat bu. Tirikmizmi Alloh bizga fursat beryapti. O'ziga yaqinlatishlikka imtihon beryapti Alloh taolo. Bu imtihonlardan bizlarni go'zal suratda o'tishligimizni nasib qilsin. Xonadon egalarining maqsadlaridan afzalini bersin. Dunyo oxiratimizni obod bo'lishligida o'zi tavfiq hidoyat bersin. Barchalarga tashakkur, bizni sabr bilan eshitganingizlarga. Inshaalloh bizni bir safarimiz bor. Sizlardan bir uzr so'raymiz. Hozir 2 oyat Qur'on o'qib qo'ysak, keyin bizga o'zimizga javob berasizlar. O uzoqqa vodiyga borishimiz kerak. Qo'qonga ketyapmiz. E'lon ham qilib yubordik mana hamma yoqqa. Inshaalloh o'shanga Qur'on o'qiymiz, keyin bir umumiy duo qilamiz. Bizga ruxsat berasizlar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا ولا تجعل علينا حجة يا رب العالمين فروردگارا bugünkü sohbetimizni dargohingda qabul qilgin xato nuqsonlarimizni afu qilgin bu suhbatdan dunyoda ham oxiratda ham foydalanadigan foydamizga hujjat bo'ladigan manfaatlarni o'zing bizlarga ato qilgin. Oramizda o'tirgan yoshi ulug'larimizni, otaxonlarimizni Alloh taolo umrlarini uzoq, tanajonlarini sog', duolarini ijobat, ibodatlarini qabul qilgin. Bularning yaxshiliklaridan, nasihatlaridan bizlarni ko'p yillar manfaatlanib yurishligimizni o'zing nasib qilgin. Yoshlarimizga Alloh taolo shijoat, g'ayrat, o'zingga bo'lgan ibodatda Alloh taolo nashot bergin. Millatga ummatga foydali insonlar bo'lib tarbiya topib borishlarida Alloh taolo o'zing tavfiq bergin. Ahli ayollarimizni, xonadon ahllarini, barchalarini Alloh taolo o'zing qalblaridagi ezgu niyatlarini afzalini bergin. O'ylagan maqsadlaridan Alloh taolo o'zing afzaliga musharraf qilgin. Farzand zurriyatlaridan dunyoda ham oxiratda ham ko'zlariga quvonch ato qilgin. O'ylagan maqsadlarini Alloh taolo o'zing amalga oshirishda nusrat bergin. Qarzdorlarga najot bergin, bemorlarga Alloh taolo shifo bergin. Maqsadlarini Alloh subhanahu va taolo o'zing rozi bo'ladigan maqsadlarga o'zing burgin. O'tib ketganlarimizni rahmatinga olgin. Yangi avlodimizni Alloh subhanahu va taolo millatga manfaatli avlodlar bo'lishini nasib qilgin. Xonadon ahllarini Alloh taolo bu qilgan xayriyalarini o'rnini o'zing muzoaf qilib to'ldirgin. Maqsadlarini Alloh taolo o'zing ro'yobga chiqargin. وصلى اللهم وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رحمة صاب الله بزج عند دعاء خلاص آمين يا بزج عند أش آمين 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 Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.